Mana jemperimizning paketga qismini to'qib chiqdim. Yana bir bor eslatib o'taman. Men 4 yoshli nevaramga to'qiyapman bu jemperni. Nevaramning ko'krak aylanasi 64 cm. 64 ni 2 ga bo'lsak 32 cm bo'ladi. Demak, orqa qismi 32 cm bo'lguniga qadar mana paketga qismini to'qib chiqdim. Sizlar albatta o'zlaringiz o'lchamlaringizga qarab to'qishlaring kerak bo'ladi. Bolajonlaringizni ko'krak aylanasini o'lchaysizlar, keyin esa mana shu sonni 2 ga bo'lasizlar. Mana bu tugumi uchun teshikchalarning soni menda 4 ta bo'ldi. Mana 1 2 3 4. To'qishni mana shu joyda, mana shu tomonda to'xtatgandim. Bu jemperimiz o'g'il bolaga bo'lgani uchun mana shu teshikcha bor tomonini mana bu plankasını, mana bu üstümüz, mana bu tarzda koyup, şimdi mana şu qatordan başlayıp biz birleştirip olishimiz kerak bo'ladi. Mana şu ikkala plankasını üstümüz qo'shib to'qib ketamiz. Mana bu pastki plankamızning 4-chi ustunchamizni topishimiz kerak bo'ladi. Mana 1 2 3 4. Mana şu 4-chi ustunchamiz üstidan kruchogini o'tkazaman. Mana bu üstidagi plankamızning mana bu petlasini, ipini ilib olib, mana shu 4-chi ustunchamiz orasidan ustidan tortib chiqarib olamiz. Bitta zanjir to'qiladi. Ustidagi plankamizning 1-chi ustunchasi ustidan kruchogini o'tkazamiz. Undan oldin bitta naket ilib olib, mana bu 1-chi plankamizning 1-chi ustunchasi ustidan kruchogini o'tkazaman. 2-chi plankamizning 4-chi ustunchasi ustidan mana kruchogni o'tkazib oldim. Yana bir bor tushuntirib o'taman. Mana bu ustidagi plankamizning 1-chi ustunchasi ustidan kruchogni o'tkazib oldim. 2-chi tagidagi plankamizning 4-chi ustunchasi ustidan kruchogni o'tkazib oldim. Endi ipni tortib olamiz mana va bir nakilli ustuncha bilan to'qib qo'yamiz. Bu 1-chi ustuncha hisoblanadi. Bitta naket ilib olamiz. Endi mana 2-chi ustunchamiz ustidan kruchogni o'tkazib olamiz. Bu 2-chi plankamizning 3-chi ustunchasi ustidan mana kruchogimizni o'tkazib, ipimizni tortib olamiz va bir naketli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Endi bitta naket ilib olamiz. 1-chi plankamizning 3-chi ustunchasi ustidan, 2-chi plankamizning esa 2-chi ustunchasi ustidan mana kruchogni o'tkazib, ipni tortib olamiz va 3-chi bir nakilli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Bitta nakit. 1-chi plankamizning 4-chi ustunchasi ustidan o'tkazamiz. 1-chi plankamizning 1-chi, uzr, 2-chi tagidagi plankamizning 1-chi ustunchasi ustidan ham mana kruchogni o'tkazib, ipimizni tortib olamiz va 4-chi nakilli ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz mana. 4-ta bir nakilli ustunchamizni to'qib oldik. Endi mana bu joyda yana bitta ustunchamiz, yarim ustunchamiz bor. Demak, bu ustunchamiz ustidan ham bitta bir nakilli ustunchamizni to'qib qo'yamiz mana. Demak, hammasi bo'lib 5-ta bir nakilli ustunchalar to'qib olindi. 1 2 3 4 5. Endi qolgan mana bu ustunchalarimizni biz yana har doimgidek to'qib boramiz mana. Boshdagi ikkita ustunchalarimiz yassi ustunchalar, yassi ustunchalarimiz ustidan qabarq ustunchalar bilan to'qib boramiz. Keyingi ikkita ustunchalarimiz qabarq ustunchalar, demak bu qabarq ustunchalarimiz orasidan yassi ustunchalar bilan to'qib boramiz. Har doimgidek asosiy chok bilan to'qishni davom ettiramiz. Bu joylarning to'qilishini bilasizlar. Shuning uchun o'zimiz mustaqil ravishda 1-chi reglan chizig'igacha mana shu tarzda to'qib kelamiz. Mana bu belgilab olgan joyimizgacha. Mana bu oxirgi ustunchalarimiz oddiy bir nakilli ustunchalar bilan to'qigandik. Oddiy bir nakilli ustunchalar. Demak, bu ustunchalarimizni biz hozir qabarq ustunchalar bilan to'qiymiz, chunki bundan oldingi ikkita ustunchalarimiz yassi ustunchalar. Demak, bu oddiy bir nakilli ustunchalarimiz orasidan qabarq ustunchalarni to'qib chiqaramiz.
Endi mana bu ortadagi zanjirimiz tagidan faqat bitta bir nakili ustuncha to'qiladi. İkita yas ustuncha, ikita qabar ustuncha, ortadagi mana bu zanjirimiz tagidan faqat bitta bir nakili ustuncha to'qiymiz, ortada bitta zanjir. Endi yengimizning ustunchalarini tashlab orqa qismini birlashtirib to'qib ketamiz mana. Yengini to'qmaymiz. Mana orqa qismini olib mana bu ikkinchi reglan chizig'imiz uchun to'qilgan mana shu o'rtada zanjirimiz bor. Mana shu zanjirimiz tagidan biz faqat bitta bir nakili ustuncha to'qib chiqaramiz. Belgilarimizni olib qo'ysak ham bo'ladi. Mana mana bu o'rtadagi zanjirimiz tagidan bu tomonda ham faqat bitta bir nakili ustunchani to'qidim. Bu orqa qismining mana bu reglan chizig'ida ham zanjirimiz tagidan ham faqat bitta bir nakili ustuncha to'qib olindi. Endi keyingi mana bu ustunchalarimiz bu oddiy bir nakili ustunchalar. Demak, bu ustunchalarimizni qabarg'i ustuncha bilan to'qiymiz. Bitta qabarg'i ustuncha. İkinci qabarg'i ustunchamizni ham to'qiymiz. Endi keyingi ustunchalarimiz yas ustuncha bo'lishi kerak. Bu qabarg'i ustunchalarimiz orasidan endi biz hozir ikkita yas ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Keyingi qabarg'i ustunchamiz orasidan ham bitta yas ustuncha to'qiladi. Keyingi ustunchalarimiz yas ustuncha, demak yas ustunchalarimiz orasidan qabarg'i ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Qabarg'i ustunchalarimiz orasidan esa yas ustunchalar bilan yana har doimgidek asosiy chok bilan orqa qismining ustunchalarini to'qib boramiz. Keyingi mana bu reglan chizig'igacha, belgilab olgan joyimizgacha. Reglan chizig'igacha to'qib keldik. Mana bu oxirgi ustunchalarimiz oddiy bir nakilli ustunchalar. Demak, biz bu ustunchalarimizni qabarg'i ustunchalar bilan to'qiymiz, chunki buni oldingi ustunchalarimiz yas ustunchalar. Endi belgimizni olib, mana shu o'rtadagi zanjirimiz ichidan biz faqat bitta bir nakilli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. O'rtada bitta zanjir. İkinci yengimizning ustunchalarini tashlab, ikkinchi old qismini olamiz. O'rtada bitta zanjir to'qib oldik. Bitta nakid. Mana bu oxirgi reglan chizig'imiz uchun to'qilgan o'rtadagi bitta zanjirimiz tagidan, mana bu tomondan ham faqat bitta bir nakidli ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Biroz bo'shroq bo'lib qoldi, biz boshqa yerdan to'qiyman. Mana o'rtadagi mana shu zanjirimiz tagidan bitta bir nakilli ustunchamizni to'qib qo'yamiz mana. Mana bu zanjirimiz tagidan bu tomonda ham faqat bitta bir nakilli ustunchamizni to'qidik. O'rtada bitta zanjir, bu ikkinchi tomonda ham bitta bir nakilli ustunchalar to'qib olindi. Endi keyingi mana bu oddiy ustunchalarimiz to'qilgan. Keyingi ustunchalarimiz bu oddiy bir nakilli ustunchalar. Demak, ustunchalarimizni qabarg'i ustunchalar bilan to'qiymiz. Keyingi ustunchalarimiz ikkita qabarg'i ustunchalar turibdi. Demak, biz bu ustunchalarimiz orasidan yas ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Keyingi ustunchalarimiz mana yas ustunchalar. Demak, bu ustunchalarimiz orasidan qabarg'i ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Yana har doimgidek asosiy chok bilan to'qishni davom ettiramiz. Qabarg'i ustunchalarimiz orasidan yas ustunchalarni, yas ustunchalarimiz orasidan esa qabarg'i ustunchalar bilan. Demak, mana qatorimiz oxirigacha, mana bu plankasigacha to'qib kelamiz. Mana shu joyda sizlar bilan uchrashamiz. Mana qator oxirigacha to'qib chiqdim. Oxirgi ustunchamiz mana bu ustunchamiz bu yarim ustuncha. Bu yarim ustunchamiz ustidan biz bitta
Bir nakitli ustuncha bilan to'qib qo'yamiz mana. Keyin esa mana bu birinchi ustunchamiz ustiga mana ustidan krochogini kirgizib, ipimizni tortib olamiz. Keyin esa birinchi petlamiz ichidan ham ikkinchi petlamizni chiqarib olamiz. Birlashtirib qo'yamiz mana birlashtiruvchi petla bilan. Mana shu joyda ipimizni qirqib olamiz. Keyingi qatorlarni biz boshqa rangli bilan to'qishni davom ettiramiz. Mana kul rangli ipim deyarli tugadi mana. Mana shu qoldi. Demak, kaketka qismi uchun menga 100 gramlik ipdan bitta yetarli bo'ldi. Mana kaketkasini to'qib oldik, birlashtirib oldik. Endi boshqa rangli ip bilan to'qishni davom ettiramiz. To'qishni biz mana bu orqa qismidan boshlaymiz mana. Mana shu taxminan mana shu joydan. Mana bu alt kısmı, bu ise arka kısmı. Uç rengi ipimizi alıp bitti. Zancır tokuyumuz. Şimdi ise mana tahminen mana bu üstünçelerimizin üstüden mana bu joyda ikkita yas üstünçelerimiz durdu. Demek mana bu birinci yas üstünçemiz üstüden krochogini o'tkazib mana şu zancırımızın ipimizni tortib olamiz. Çıkarıp olamiz. Bitti zancır tokuyamiz. Mana endi birin ketin ikkita yas ustunchalarimiz turibdi. Biz mana şu yas ustunchalarimiz orasidan qabarg'i ustunchalar bilan to'qishimiz kerak bo'ladi. Mana birinchi yas ustunchamiz orasidan krochokni o'tkazib ipimizni tortib olamiz. Va qabarıq ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingi ikkinchi yas ustunchamiz orasidan ham mana krochokni o'tkazib ikkinchi qabarıq ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingi ustunchalarimiz bular qabarıq ustuncha mana ikkita qabarıq ustunchalarimiz turibdi. Demak, bu qabarıq ustunchalarimiz orasidan yas ustunchalarni to'qiymiz. Asosiy chok bilan yana to'qishni davom ettiramiz. Yas ustunchalarimiz orasidan qabarg'i ustunchalar bilan qabarg'i ustunchalar orasidan yas ustunchalarimizni to'qib olamiz. Mana qo'ltiq tagigacha to'qib keldim. Demak, hozir mana bu joyda ikkita yas ustunchalarni to'qidim. Endi o'rtada bitta bir nakitli ustuncha to'qib chiqargandik. Demak, bu ustunchamiz ustidan biz yana bitta bir nakitli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Bu ikkinchi tomonida ham mana o'rtada zanjirimiz tagidan faqat bitta bir nakitli ustunchamizni to'qib chiqargandik. O'rtadagi zanjirimizni tashlab, mana shu ustunchamiz ustidan ham bitta bir nakitli ustunchamizni to'qib qo'yamiz mana. Demak, qo'ltiq tagidan ikkita ustunchalar to'qib olindi, bir nakitli ustunchalar. Endi yana har doimgidek to'qishni davom ettiramiz. Keyingi ustunchalarimiz qabarg'i ustunchalar, demak, bu qabarg'i ustunchalarimiz orasidan yas ustunchalar bilan to'qib olamiz. Keyingi ustunchalarimiz mana yas ustunchalar. Yas ustunchalarimiz orasidan qabarıq ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Mana asosiy chok bilan yana to'qishni davom ettiramiz. Demak, mana bu old qismi. Mana shu joygacha hozir asosiy chok bilan to'qib kelamiz. Mana shu joyning to'qilishini sizlarga tushuntirib ko'rsatib o'taman. Mana o'rtasigacha to'qib keldim. Mana shu o'rtada biz oddiy bir nakitli ustunchalar bilan to'qib chiqqandik. 6 ta ustunchalarimiz bu oddiy bir nakitli ustunchalar mana. O'rtadagi 6 ta ustunchalarimiz.
Demek endi biz mana shu qatordan boshlab bu ustunchalarimizni ham qabariq va yassi ustunchalar bilan to'qib boramiz. Demek mana bu oxirgi ustunchalarimizni yassi ustunchalar bilan to'qidik. Keyingi ikkita ustunchalarimizni demak biz qabariq ustunchalar bilan to'qishimiz kerak bo'ladi mana. Birinchi mana bu bir nakilli ustunchamiz orasidan bitta qabariq ustuncha to'qib chiqaramiz. Keyingi ikkinchi mana bir nakilli ustunchamiz orasidan ham bitta qabariq ustuncha to'qib chiqariladi. Endi keyingi bir nakilli ustunchamiz orasidan biz yassi ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Keyingi mana bu oddiy bir nakilli ustunchamiz orasidan ham bitta yassi ustuncha to'qiladi. Ortiq chepimizni orqa tomoniga o'tkazib olamiz. Bizga xalaqit bermaslik uchun. Demak, ikkita qabariq ustuncha to'qidik, ikkita yassi ustuncha to'qidik. Endi keyingi mana bu ikkita bir nakilli ustunchalarimiz orasidan qabariq ustunchalarimizni to'qiymiz. Bitta keyingi ustunchamiz orasidan ham bitta qabariq ustuncha to'qiladi. Demak, 6 ta bir nakilli ustunchalarimiz orasidan ham mana qabariq va yassi ustunchalar bilan to'qib oldik. Endi yana qolgan ustunchalarimizni har doimgidek to'qiymiz. Keyingi ustunchalarimiz mana qabariq ustunchalar. Demak, bu qabariq ustunchalarimiz orasidan yassi ustunchalarni to'qiymiz. Keyingisi esa yassi ustunchalar. Bu ustunchalarimiz orasidan qabariq ustunchalarni to'qib chiqaramiz. To'qib oldik. Endi ikkinchi qo'ltiq tagigacha asosiy chok bilan to'qib chiqamiz. Mana shu qo'ltiq tagining to'qilishini ham sizlarga yana bir bor tushuntirib o'taman. Mana ikkinchi qo'ltiq tagigacha to'qib chiqdim. Mana demak, oxirgi ikkita ustunchalarimiz bular yassi ustunchalar. Mana bu oldingi qatorda zanjirimiz tagidan bitta bir nakilli ustuncha to'qigandik. Mana shu ustunchamiz ustidan biz yana bitta bir nakilli ustunchamizni to'qiymiz. O'rtadagi zanjirimizni tashlab, keyingi mana bu bir nakilli ustunchamiz ustidan ham bitta bir nakilli ustuncha to'qib olinadi. Mana qo'ltiq tagidan ikkita bir nakilli ustunchalarni to'qib oldik. Endi keyingi ikkita ustunchalarimiz bular qabariq ustunchalar. Demak, qabariq ustunchalarimiz orasidan yassi ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Keyingi ustunchalarimiz yassi ustunchalar, bu ustunchalarimiz orasidan qabariq ustunchalarni to'qiymiz. Endi yana xuddi mana shu tarzdan qabariq ustunchalarimiz orasidan yassi ustunchalarni, yassi ustunchalarimiz orasidan qabariq ustunchalar bilan to'qib boramiz. Mana bu qatorimiz oxirigacha. Mana qator oxirigacha to'qib chiqdim. Endi birlashtiruvchi betlar bilan bu qatorimizni birlashtirib olishimiz kerak bo'ladi mana. Birinchi mana bu ustunchamiz, qabariq ustunchamiz ustidan kuchugimizni o'tkazib, ipimizni tortib olamiz va birlashtiruvchi betlar bilan birlashtirib qo'yamiz. Endi keyingi qatorimizni ham mana shu rangli ip bilan to'qiymiz. Shuning uchun mana bitta zanjir to'qiymiz qatorni ko'tarish uchun nakit ilib olamiz. Endi yana mana shu ustunchalarimizga qarab to'qishni davom ettiramiz. Demak, birinchi ustunchalarimiz qabariq ustunchalar. Bu ustunchalarimiz orasidan yassi ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Keyingi ustunchamiz ham qabariq ustuncha. Bu ustunchamizni ham ustunchamiz orasidan ham yassi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi ikkita ustunchalarimiz yassi ustunchalar. Demak, yassi ustunchalarimiz orasidan qabariq ustunchalarimizni to'qiymiz. Yana har doimgidek asosiy chok bilan to'qishni davom ettiramiz. Qabariq ustunchalarimiz orasidan yassi ustunchalarni, yassi ustunchalarimiz orasidan esa qabariq ustunchalarimizni to'qib boramiz. Hozir mana bu qo'ltiq tagining to'qilishini ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Keyin esa qolgan qatorlarimizning to'qilishi bir xil bo'ladi. Aylanasiga
Mana shu qabarriq va yas sostunchalar bilan to'qib boramiz. Qolgan qatorlarni o'zimiz to'qishni davom ettiramiz. Mana. Hozir mana ikkita qabarriq sostunchalarni to'qidim. Endi qo'ltiqdagidan oldingi qatorda biz ikkita bir nakilli ustunchalarni to'qidik. Endi biz hozir bu qatordan boshlab bu ustunchalarimizni mana bu ustunchalardek to'qib boramiz. Demak, oldingi mana bu ustunchalarimiz qabarg'i ustunchalar bo'lsa, demak, keyingi ikkita ustunchalarimizni biz yas ustunchalar bilan to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Bitta yas ustuncha, keyingi ustunchamiz orasidan ham bitta yas ustunchamizni to'qiymiz. Endi keyingi ikkita ustunchalarimiz bular yas ustunchalar. Demak, yas ustunchalarimiz orasidan qabarg'i ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Mana. Demak, ikkita qabarg'i ustuncha, ikkita yas ustuncha, yana ikkita qabarg'i, keyin esa yas ustunchalar to'qib boramiz. Mana. O'rtadagi ustunchalarimizni har doimgidek to'qib boramiz. Ikkinchi qo'ltiq tagigacha to'qib kelganimizdan so'ng mana shu joyda ham mana bu ustunchamizning to'qilishini sizlarga tushuntirib ko'rsatib o'taman. Mana ikkinchi qo'ltiqdagigacha ham to'qib keldim. Endi biz hozir mana e'tibor beramiz. Bundan oldingi ikkita to'qigan ustunchalarimiz bu qabarg'i ustunchalar ekan. Endi keyingi mana bu ikkita ustunchalarimizni biz yas ustunchalar bilan to'qishimiz kerak bo'ladi. Keyingi ustunchamiz orasidan ham bitta yas ustuncha to'qib chiqaramiz. Keyingi ustunchalarimiz yas ustunchalar. Demak, bu ustunchalarimiz orasidan biz hozir qabarg'i ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Mana ikkinchi qo'ltiqdagining to'qilishini ham mana sizlarga ko'rsatib tushuntirib o'tdim. Demak, endi qolgan joyini yana har doimgidek asosiy chok bilan to'qib kelamiz. Bu orqa qismi, jemperimizning orqa qismi. Mana qator oxirigacha. Mana shu qator oxirida uchrashamiz. Oxirgi mana bu ikkita yas ustunchalarimiz orasidan qabarg'i ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Mana qator oxirigacha to'qib keldik. Endi qatorimiz boshida birinchi ustunchamiz bu mana yas ustuncha. Demak, yas ustunchamiz ustidan krючогimizni o'tkazib, ipimizni tortib olamiz. Keyin esa birinchi petlamiz ichidan ikkinchisini chiqarib olamiz. Mana shu birlashtiruvchi petla deyiladi. Mana bu ikkinchi qatorimizni ham birlashtirib to'qib oldik. Endi keyingi qatorimizni yana to'qishni boshlaymiz. Demak, qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir. Demak, birinchi ustunchalarimiz bular ikkita yas ustunchalar. Endi yana demak, mana shu yas ustunchalarimiz orasidan biz qabarg'i ustunchalarimizni to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Keyingi ikkita ustunchalarimiz bular qabarg'i ustunchalar. Demak, qabarg'i ustunchalarimiz orasidan yas ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Mana endi mana shu tarzda biz aylanasiga to'qishni davom ettiramiz. Qabarg'i ustunchalarimiz orasidan yas ustunchalarni, yas ustunchalarimiz orasidan esa qabarg'i ustunchalar bilan to'qishni davom ettiramiz. Asosiy chokimizning to'qilishi mana shu tarzda bo'ladi. Mana aylanasiga to'qishni davom ettiramiz. O'zimiz xohlagan qatorda ipimizni rangini almashtirib to'qishimiz mumkin. Xohlasalaring bir xil rangli bilan to'qsalaring ham bo'ladi. Mana demak, o'zimiz uchun kerakli uzunlikda jemperimizning etak qismini to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Mana qolgan qatorlarning to'qilishi bir xil. Qabarg'i ustunchalarimiz orasidan yas ustunchalar bilan, yas ustunchalarimiz orasidan esa qabarg'i ustunchalar bilan aylanasiga to'qishni davom ettiramiz. To'qib bo'lganimizdan so'ng sizlar bilan yana uchrashamiz. Mana etak qismini o'zim uchun kerakli uzunlikda to'qib chiqdim. Demak, qo'ltiq tagidan boshlab o'lchaganimizda bo'yiga 20 sm to'qidim. Men uchun bu yetarli.
Endi hozir biz jemperimizning rezinkasini to'qiymiz. Jemperimizning tepa qismini 3,5 mm'lik kruchok bilan to'qidim. Rezinkasini 3 mm'lik kruchokda to'qiyman. Rezinkasi kundalangiga to'qib boriladi. Buning uchun hozir biz 12 ta zanjirlarni to'qib olamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ta. Endi o'rtadagi mana bu birinchi zanjirimizni tashlab, ikkinchi zanjirimiz ichidan biz birinchi nakitsiz ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Keyingi zanjirimiz ichidan ikkinchi nakitsiz ustuncha to'qiladi. Keyingisidan uchinchi nakitsiz ustuncha. To'rtinchi nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. 5-chi ustuncha, 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi nakitsiz ustunchamiz va oxirgi 11-chi nakitsiz ustunchamizni mana to'qib oldik. Endi mana bu pastdagi ustunchalarimiz ustidan, mana bu 1-chi ustunchamiz ustidan kruchogimizni o'tkazib, ipini tortib olamiz mana. Kruchokda 2 ta petli hosil bo'ldi. Endi 1-chi petlamiz ichidan 2-chisini chiqarib olamiz mana. Bu birlashtiruvchi petla deyiladi. Demak, bitta birlashtiruvchi petlamizni to'qidim. Keyingi 2-chi ustunchamiz ustidan ham ipimizni tortib olamiz va 2-chi petlamizni 1-chi petlamiz ichidan chiqarib olamiz. Mana 2-chi birlashtiruvchi petlamizni to'qib oldik. Endi mana shu joyda to'qimamizni aylantirib hozir to'qigan İkita birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, mana bitta, ikkita. Yaqinroq ko'rsataman. Mana birinchi birlashtiruvchi petla, mana bu ikkinchi birlashtiruvchi petla. Demak, uchinchi mana bu petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz to'qishni davom ettiramiz. Demak, o'rtadagi ikkita petlamizni tashlab, mana bu uchinchi ustunchamizning, uchinchi petlamizning faqat orqa devorchasi tomonidan, ikkala devorchasi tagidan emas. Faqat orqa devorchasini ilib, mana petlamizning faqat orqa devorchasi ichidan kruchokni o'tkazib oldim. Ipni tortib olib, mana 3-chi petlamizning orqa devorchasi ichidan ipni tortib olamiz va 1-chi nakitsiz ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Endi keyingi mana bu petlamizning ham orqa devorchasi ichidan kruchogimizni kirgizib, ipni tortib olamiz. 2-chi nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Mana ol devorchalariga mana tekkanim yo'q, turibdi. Faqat orqa devorchasi tomonidan biz ustunchalarimizni to'qib boramiz. Mana keyingi petlamizning orqa devorchasi tomonidan 3-chi nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi petlamizning ham mana orqa devorchasi tomonidan 4-chi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 5-chi ustuncha. 6-chi ustuncha. 7-chi ustunchamizni to'qiymiz. 8-chi ustuncha. 9-chi ustuncha. 10-chi ustuncha va oxirgi 11-chi mana bu oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan oxirgi 11-chi ustunchamizni to'qib boramiz. Har doim ustunchalarimizning soni 11 ta bo'lishi kerak. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni yana aylantiramiz. O'rtadagi mana bu 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi petlamizning orqa devorchasi ichidan mana old devorchasiga tegmaymiz. Mana bu 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi petlamizning orqa devorchasi ichidan biz 1-chi ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Keyingi petlamizning orqa devorchasi ichidan ipimizni tortib olamiz va 2-chi nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi petlamizning ham mana u faqat orqa devorchasi tomonidan 3-chi ustunchamizni to'qib chiqaramiz. 4-chi ustuncha. Har doim endi biz faqat mana bu petlalarimizning faqat orqa devorchasi ichidan ustunchalarimizni to'qib boramiz. Mana 5-chi nakitsiz ustunchani to'qidim. Keyingi
Betlamizning orqa devorchasi tomonidan 6-chi sutunchamizni to'qaymiz. 7-chi sutunchamizni to'qaymiz. 8-chi sutuncha. 9-chi sutuncha. 10-chi sutuncha va oxirgi 11-chi sutunchamizni mana to'qib qo'yamiz mana. Ol devorchalariga tekkanim yo'q mana. Faqat orqa devorchasi tomonidan nakisi sutunchalarimizni to'qib boryapman. Mana demak yana biz hozir 11 ta sutunchalarni to'qidik. Endi pastdagi mana bu sutunchalarimiz ustidan biz 2 ta birlashtiruvchi petlalarimizni to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Demak mana keyingi mana bu sutunchamizning ustidan kurchogimizni o'tkazib ipni tortib olamiz. Va birinchi petlamiz ichidan ikkinchisini chiqarib olamiz. Mana birinchi birlashtiruvchi petlamizni to'qidim. Keyingi sutunchamiz ustidan ham ipimizni tortib olamiz va birlashtiruvchi petlamizni to'qib qo'yamiz. Mana demak yana 11 ta nakitsiz sutunchamizdan keyin 2 ta birlashtiruvchi sutunchalar to'qib olindi. Uzr, birlashtiruvchi petlalar to'qib olindi. Endi mana shu joyda to'qimamizni aylantiramiz. Endi bu tomondan biz yana hozir to'qib olgan 2 ta birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, mana birinchisi, mana bu ikkinchisi. Mana bu 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz hozir birinchi nakitsiz sutunchamizni to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Mana demak, birinchi, ikkinchi petlamizni tashlaymiz. Mana bu 3-chi petlamizning orqa devorchasi ichidan kurchogini o'tkazib, ipni tortib olamiz va birinchi nakitsiz sutunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingi petlamizni ham faqat orqa devorchasini ilib İkinci nakitsiz sutunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan mana faqat orqa devorchasi tomonidan 3-chi nakitsiz sutunchamizni to'qiymiz. 4-chi nakitsiz sutuncha. 5-chi nakitsiz sutuncha. 6-chi nakitsiz sutuncha. 7-chi. 8-chi. Mana faqat orqa devorchasi tomonidan to'qib boramiz. 9-chi sutuncha. 10-chi sutuncha va oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan 11-chi sutunchamizni ham to'qib oldim. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, to'qimamizni yana aylantiramiz. Endi bu tomondan biz faqat o'rtadagi 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi petlamizning orqa devorchasi ichidan kurchogimizni kirgizib, 1-chi nakitsiz sutunchamizni to'qiymiz. Keyingi petlamizning orqa devorchasi ichidan 2-chi sutunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 3-chi sutuncha. 4-chi. 5-chi. Mana faqat orqa devorchasi ichidan sutunchalarimizni biz har doim to'qib borishimiz kerak bo'ladi. Yettinchi sutunchamizni to'qiymiz. 8-chi sutuncha. 9-chi. 10-chi sutuncha va oxirgi 11-chi sutunchamizni to'qib qo'yamiz mana. Yana 11 ta nakitsiz sutunchalar to'qib olindi. Endi pastdagi mana bu sutunchalarimiz ustidan mana. Mana bu sutunchamiz ustidan biz oldingi qatorda birlashtiruvchi petlamizni to'qigandik. Demak, mana bu keyingi mana bu sutunchamiz ustidan biz bitta birlashtiruvchi petlamizni to'qiymiz. Keyingi sutunchamiz ustidan ikkinchi birlashtiruvchi petlamizni to'qib qo'yamiz mana. Endi mana shu joyda yana to'qimamizni aylantirib bu tomondan biz yana har doimgidek hozir to'qib chiqargan 2 ta birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab mana bu 1-chi birlashtiruvchi petla, mana bu ikkinchisi. 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz hozir 1-chi sutunchamizni to'qib chiqaramiz. Demak, 1-chi, 2-chi petlalarimizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasini mana ilib oldim. Mana shu joydan 1-chi nakitsiz sutunchamizni to'qib chiqaramiz. Keyingi petlamizning orqa devorchasi tomonidan 2-chi sutunchamizni to'qiymiz. 3-chi sutuncha. 4-chi. Demak, har doim biz bu nakitsiz sutunchalarimizni petlalarimizning faqat orqa devorchasi tomonidan to'qib boramiz. Eslaringdan chiqmasin.
faqat orqa devorchasi tomondan to'qib borsak, mana shunday rezinka ko'rinishida bo'ladi to'qimamiz mana. Rezinka ko'rinishida bo'ladi. Mana demak, hozir yana 11 ta nakit ustunchalarini to'qidim. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib, keyingi qatorimizni to'qamiz. Demak, yana bu tomondan faqat o'rtadagi birinchi zanjirimizni, petamizni tashlab, ikkinchi petamizning orqa devorchasi tomonidan birinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan ikkinchi ustuncha, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi, yettinchi, sakkizinchi, to'qqizinchi, o'ninchi va oxirgi 11-chi ustunchamizni ham to'qib oldik. Endi yana bu tomondan mana bu pastdagi mana bu ustunchalarimiz ustidan ikkita birlashtiruvchi petlalar to'qib boriladi. Demak, mana birinchi ustunchamiz ustidan birinchi birlashtiruvchi petlamizni to'qiymiz. Ikkinchi ustunchamiz ustidan ikkinchi birlashtiruvchi petlamizni mana to'qib oldik. Endi to'qimamizni yana aylantiramiz. Va hozir to'qib olgan ikkita birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, mana birinchi, ikkinchi. Yaqinroq ko'rsataman. Mana hozir to'qib olgan mana bu birinchi va ikkinchi birlashtiruvchi petlalarimiz. Mana shu ikkita petlalarimizni tashlab, biz mana bu uchinchi petlamizning orqa devorchasini mana shu petlamizning orqa devorchasini ilib olib, mana o'rtadagi ikkita petlalarni tashlab, uchinchi petlamizning orqa devorchasi tomonidan birinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi petlamizning orqa devorchasi tomonidan ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz. Uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi, yettinchi, sakkizinchi, to'qqizinchi, o'ninchi va oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomoni 11-chi ustunchamizni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, yana to'qimamizni aylantirib, sizlarga yana bir bor ko'rsatib o'taman. Keyin esa qolgan qatorlarning to'qilishi ham xuddi mana shu tarzda bo'ladi. Shuning uchun o'zimiz mustaqil ravishda keyin rezinkasini to'qib chiqamiz. Demak, bu tomondan siz har doim faqat o'rtadagi bitta petlamizni tashlab, ikkinchi petlamizning orqa devorchasi tomonidan birinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi petlamizning orqa devorchasi tomonidan ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan uchinchi ustuncha, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi, yettinchi, sakkizinchi, to'qqizinchi, o'ninchi va oxirgi 11-chi ustunchamizni mana to'qib oldim. 11 ta ustunchalar bo'lishi kerak. Har doim sanab boringlar. Orada ko'payib ham kamayib ham ketmasin. Keyin esa orqa devorchasi tomondan bu ustunchalarimizni biz har doim to'qib boramiz. Endi yana bu tomondan pastdagi mana bu birinchi ustunchamiz ustidan biz birinchi birlashtiruvchi petlamizni to'qiymiz. Keyingi ikkinchi ustunchamiz ustidan ikkinchi birlashtiruvchi petlamizni mana to'qib qo'yamiz. Ikkita birlashtiruvchi petlalar to'qib boriladi. Bu tomondagi mana bu ustunchalarimiz orasidan har doim ikkitadan birlashtiruvchi petlalarimizni to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Keyin esa mana shu joyda to'qimamizni aylantirib, hozir to'qib olgan ikkita birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, mana yaqinroq ko'rsataman. Mana bu birinchi birlashtiruvchi petla, mana bunisi ikkinchisi. Mana bu uchinchi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz to'qishni boshlashimiz kerak bo'ladi. Demak, hozir to'qib olgan ikkita birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, uchinchi petlamizning orqa devorchasi tomonidan birinchi nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi petlamizning orqa devorchasi tomonidan ikkinchi ustunchamizni, keyingisidan uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi,
7-ci, 8-ci, 9-ci, 10-ci və axırki 11-ci sütuncamızı toxuyuruz. Mənəzlər, demək, rezinkamızın toxuluşu ham sizlərə tushunarlı oldu deb o'ylayman. Rezinkamız mana ko'rib turganlaringdek ko'ndalangiga to'qib boriladi. Bu tomondan mana bu qator oxirigacha to'qib olganimizdan so'ng 11 ta ustunchalarimizni bu tomondan biz har doim 2 ta birlashtiruvchi petlalarimizni to'qib borishimiz kerak bo'ladi. Keyingi qatorda mana shu 2 ta birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasidan tomonidan biz yana to'qishni davom ettiramiz. Hozir mana shu qatorlarning har bittasini ko'rsatib tushuntirib o'tdim, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Qolgan qatorlarning to'qilishi ham xuddi mana shu tarzda bo'ladi, bir xil to'qiladi. Shuning uchun o'zimiz mustaqil to'qib chiqamiz aylanasiga. Mana shu qator oxirida sizlar bilan uchrashamiz. Aylanasiga demak, ustunchalarimizni petlalarimizning orqa devorchasi tomonidan to'qib chiqamiz. Mana ko'ndalangga to'qib olinadi. Mana aylanasiga rezinkasini to'qib chiqdim. Endi oxirgi qatorimizning to'qilishini ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana demak, 11 ta nakit ustunchalarini to'qib chiqdim. Qator oxirida mana bu pastda 2 ta ustunchalarimiz qoldi. Demak, birinchi ustunchamiz ustidan bitta birlashtiruvchi petla to'qiladi. İkinci ustunchamiz ustidan ham bitta birlashtiruvchi petlamizni to'qib qo'yamiz. Endi to'qimamizni aylantirib, har doimgidek biz yana mana shu boshidagi 2 ta birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, mana birinchi, ikkinchi petlamizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan birinchi nakitsa ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Keyingi petlamizning orqa devorchasi ichidan ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 3-chi ustuncha. Demak, biz yana har doimgidek 11 ta nakitsa ustunchalarimizni petlalarimizning orqa devorchasi tomonidan to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Oxirgi qatorimizni to'qib oldik. Endi mana shu chokini birlashtirib olamiz. To'qimamizni aylantirib olamiz. Demak, hozir biz mana bu ikki tomonning ustunchalarini birlashtirib to'qib boramiz. Mana ikkinchi tomonning mana bu birinchi ustunchasi ustidan kuchugimni o'tkazib, ipni tortib olaman. Mana ikkita petla hosil bo'ldi. Endi mana bu birinchi petlamiz ichidan ikkinchi petlamizni chiqarib olamiz. Bu birlashtiruvchi petla deyiladi. Sizlarga ko'rsatib o'tgandim. Birlashtiruvchi petlamizning to'qilishini. Demak, keyingi ikkinchi ustunchamiz ustidan kruchokni o'tkazamiz. Bu tomondagi ikkinchi ustunchamiz ustidan ham kruchokimizni o'tkazib, ipimizni tortib chiqarib olamiz. Mana. Keyin esa birinchi petlamiz ichidan ham ipimizni chiqarib olamiz. Endi 3-chi ustunchalarimiz ustidan ham kruchokimizni o'tkazib, ipimizni tortib olamiz. Keyin esa 1-chi petlamiz ichidan ikkinchisini chiqaramiz. Mana har ikkala tomonining ustunchalari ustidan kruchokimizni o'tkazib olib, İpimizni tortib olamiz va birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib boramiz. Chokini birlashtirib oldik. Endi ipimizni qirqib olsak ham bo'ladi.
ortakçı ipimizin içki tamamını tortup yaşırıp koyarız. Ana çokumuz bilingeni yok. Anacılar, demek rimperimizin etek kısmını ham tokup bitkazıp olduk. Etek kısmı tayyor oldu. Endi rimperimizin yengini tokuyumuz. Yengimizin biz hazır aç rengi bilen tokuşumuz gerek oladı. Mana bu koltuk tagida ortada bitti zancir tokup olgandik. Mana şu zancirimiz tagidan kruçogumuzun otkazıp İpimizni tortib olamiz va bitta zanjir to'qiladi. Yengimizni biz yana 3,5 mm'lik kruchokda to'qishni davom ettiramiz. Bitta nakit ilib olamiz. Mana bu joyda bitta petlyamiz turibdi mana. Mana shu petlyamiz ustidan kruchogimizni o'tkazib, petlyamiz tagidan kruchogimizni o'tkazib, birinchi bir nakitli ustunchamizni to'qib chiqaramiz mana. Bitta ustuncha to'qib olindi. Keyingi mana bu joyda ham mana petlamiz turibdi. Mana petla. Mana shu petlamiz tagidan kruchogimizni o'tkazamiz. Va ikkinchi bir nakitli ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana endi mana bu joyda reglan chizig'imiz kelyapti. Mana reglan chizig'ida biz o'rtada bitta zanjir to'qigandik. Biz hozir mana shu zanjirimiz tagidan bitta bir nakitli ustunchamizni to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Reglan chizig'ini to'qish jarayonida o'rtada bitta zanjir to'qigandik. Mana shu zanjirimiz tagidan bitta bir nakitli ustuncha to'qiladi. Mana demak, hozir biz 3 ta nakitli ustunchalarni to'qidik. Endi keyingi mana bu ustunchalarimizni biz yana asosiy chok bilan to'qishni davom ettirishimiz kerak bo'ladi. Yas ustunchalarimiz orasidan qabarg'i ustunchalari bilan qabarg'i ustunchalarimiz orasidan esa yas ustunchalar bilan to'qishni davom ettiramiz. Demak, hozir mana ustunchalarimizga e'tibor beramiz. Demak, mana bu joyda ikkita oddiy ustunchalar turibdi. Keyingisi esa ikkita qabarg'i, keyingisi ikkita yas. Demak, hozir mana ikkita yas, ikkita qabarg'i mana bular yas ustunchalar hisobida bo'ladi. Demak, mana bu hozir ikkita ustunchalarimizdan biz ikkita qabarg'i ustunchalarini to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi ustunchamiz orasidan bitta qabarg'i ustuncha to'qib oldik. Keyingi ustunchamiz orasidan ikkinchi qabarg'i ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana demak, 3 ta oddiy ustunchalardan keyin 2 ta qabarg'i ustunchalar to'qib olindi. Endi keyingi ustunchalarimiz bular qabarg'i ustunchalar. Demak, qabarg'i ustunchalarimiz orasidan biz yas ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Yas ustunchalarimiz to'qimamizning orqa tomonidan to'qib chiqariladi. Mana. Demak, ikkita qabarg'i, ikkita yas ustunchalarini to'qidik. Endi keyingi ustunchalar bu yas ustunchalar. Demak, yas ustunchalarimiz orasidan biz qabarg'i ustunchalarimizni to'qib boramiz. Yani asosiy chokimizning to'qilishi eslaringa tushdi deb o'ylayman. Demak, qolgan joyini yana o'zimiz mustaqil ravishda asosiy chok bilan to'qib chiqamiz. Qator oxirida sizlar bilan uchrashamiz. Qatorning oxiri, qatorimizning oxirini to'qilishini sizlarga ko'rsatib o'taman. Demak, aylanasiga asosiy chok bilan to'qib chiqamiz. Mana aylanasiga to'qib chiqdim. Mana bu joyda ikkita oddiy ustunchalarimiz turibdi. Mana bu ustunchalarimizning orasidan biz ikkita qabarg'i ustunchalarni to'qib olishimiz kerak bo'ladi, chunki bundan oldingi ikkita ustunchalarimiz yassi ustunchalar bilan to'qib olingan. Demak, bu oddiy bir nakitli ustunchalarimiz orasidan biz qabarg'i ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Endi mana bu joyda ham reglan chizig'ini to'qish jarayonida o'rtada mana ikkita ustuncha, o'rtada bitta zanjir, ikkita ustunchalarni to'qib chiqargandik. Demak, hozir biz mana shu o'rtadagi zanjirimiz tagidan bitta bir nakitli ustunchamizni to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Keyingi mana bu petlamiz tagidan bitta bir nakitli ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi mana bu ustunchamiz tagidan ham petlamiz tagidan ham
Üçüncü bir nakilli üstünçamızını toqib olamiz. Demek mana bu qator boshida ham 3ta bir nakilli üstünçalarını toqidik. Qator oxirida ham 3ta bir nakilli üstünçalar bilan toqib oldik. Toqib chiqdik. Endi qatorimizni birlashtiramiz. Qatorimizni mana bu birinchi üstünçamız ustiga birlashtirib olamiz. Mana birinchi qatorni toqib oldik. Endi ikkinchi qatorimizni toqiymiz. Bitta zanjir toqiladi. Endi mana shu qator oxirida va qator oxirida oddiy bir nakilli ustunchalarni toqigandik. Endi biz hozir mana shu ikkinchi qatordan boshlab bu ustunchalarimizni ham qabariq va yassi ustunchalar bilan toqib borishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun demak yana biz mana bu ustunchalarga e'tibor beramiz. Mana bu joyda ikkita yassi ustuncha toqib olindi. Keyin esa ikkita qabariq ustuncha. Endi keyingi ikkita ustunchalarimizni yassi ustunchalar deb hisoblaymiz. Keyingisi qabariq ustuncha bo'lish kerak. Demak, hozir mana bu qator boshda bitta toq ustunchamiz turibdi. Bu ustunchamizni biz hozir yassi ustuncha bilan to'qiymiz. Faqat bittasini. Mana birinchi ustunchamizni biz yassi ustuncha bilan to'qib qo'yamiz mana. Mana faqat bitta qator boshda bitta yassi ustuncha to'qib olindi. Endi keyingi ikkita ustunchalarimiz orasidan biz qabariq ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz mana. Birinchi ustunchamiz orasidan bitta qabariq ustuncha to'qib olindi. Ikkinchi ustunchamiz orasidan ham bitta qabariq ustuncha to'qib oldik. Demak, endi ikkita qabariq ustunchalar to'qib olindi. Endi keyingi ustunchalarimizga e'tibor beramiz. Demak, mana bu joyda ikkita qabariq ustunchalarimiz turibdi. Qabariq ustunchalarimiz orasidan biz har doim yassi ustunchalarimizni to'qib boramiz. Mana ikkita yassi ustunchalar to'qiladi. Endi keyingilari ikkita yassi ustunchalar, demak yassi ustunchalarimiz orasidan qabariq ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Keyingi ustunchalarimiz, ikkita ustunchalarimiz qabariq ustunchalar, demak bu ustunchalarimiz orasidan yassi ustunchalarni to'qiymiz. Mana endi yana asosiy chok bilan to'qishni davom ettiramiz. Yassi ustunchalarimiz orasidan qabariq ustunchalarimizni to'qib olamiz. Yana tushuntirib o'taman. Demak, qatorimiz boshida bitta yakka ustunchamizni yassi ustuncha bilan to'qidik. Keyingi ikkita ustunchalarimiz qabariq ustuncha bilan to'qib olindi. Keyingisi yassi ustunchalar bilan, keyin esa qabariq yassi ustunchalar bilan to'qib oldik. Mana shu tarzda yana aylanasiga to'qishni davom ettiramiz. Qator oxirida sizlar bilan uchrashamiz. Mana bu joyning to'qilishini ham sizlarga tushuntirib o'taman. Mana qator oxirigacha ikkinchi qatorni to'qib chiqdim. Qatorimiz oxirida ham mana 3ta oddiy bir nakilli ustunchalarimiz qoldi. Demak, bu ustunchalarimizni biz mana bu tarzda to'qiymiz. Bundan oldingi ustunchalarimizga e'tibor beramiz. Demak, 2ta yassi ustunchalarni to'qib olgandik. Endi keyingi 2ta ustunchamizdan, demak, biz hozir qabariq ustunchalarni to'qib chiqarishimiz kerak bo'ladi. 1ta qabariq ustuncha, keyingi ustunchamiz orasidan 2-chi qabariq ustunchamizni to'qib chiqaramiz mana. Demak, 2ta yassi, 2ta qabariq ustuncha to'qib olindi. Qator oxirida ham mana bitta yakka ustunchamiz qoldi. Demak, bu ustunchamizni yassi ustuncha bilan to'qib qo'yamiz mana. Demak, qatorimiz boshida ham bitta yakka ustunchamizni yassi ustuncha bilan to'qidik. Qator oxirida ham bitta yakka ustunchamiz orasidan yassi ustunchamizni to'qib oldik. Mana endi bu ikkinchi qatorimizni ham birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib olamiz. Birinchi ustunchamiz ustidan birlashtiruvchi petlamizni to'qib qo'yamiz. Mana birlashtirib oldik. Endi qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir. Endi yana asosiy chok bilan to'qishni davom ettiramiz har doimgidek. Mana bu ustunchalarimizga e'tibor berib to'qiymiz. Demak, qabariq ustunchalar orasidan yassi ustunchalarni, yassi ustunchalarimiz orasidan qabariq ustunchalarimizni to'qib boramiz. Faqat mana bu qator boshida bittadan yakka ustunchalarimiz turibdi. Demak, shunga e'tibor beramiz. Mana bu qator boshidagi bitta yakka ustuncha, bu yassi ustuncha bilan to'qigandik oldingi qatorda. Demak, endi bu qatorda biz bu yakka yassi ustunchamiz orasidan qabariq ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana bitta qabariq ustuncha to'qib oldik qator boshida. Endi keyingi ikkita ustunchalarimiz, bular qabariq ustunchalar.
Demek kabar üstünçelerimiz orasıdan yassı üstünçelerimizden tokayımız. Keyingi ikkita yassı üstünçelerimiz orasıdan kabar üstünçelerini tokup oramız. Demek kolgan joining tokuluşan hudda mana şu tarzda boladı. Asosiy chok bilan aylanasiga tokup kelamiz. Qator oxirida sizlarga yana bir bor mana şu qatorimizning oxirini tokuluşunu sizlarga ko'rsatib tushuntirib o'taman. Mana qator oxirigacha to'qib chiqdim. Qator oxirida ham mana bitta yakka ustunchamiz qoldi. Oldingi qatorda bu ustunchamizni yas ustuncha bilan to'qigandik. Endi bu qatorda yas ustunchamiz orasidan bitta qabara ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Birinchi ustunchamizga birlashtiruvchi betlar bilan bu 3-chi qatorimizni birlashtirib qo'yamiz. Endi 4-chi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir. Yana mana bu boshdagi yakka ustunchamizga e'tibor beramiz. Demek oldingi qatorda bu ustunchamizni qabarg'i ustuncha bilan to'qigandik. Endi bu 4-chi qatorda bu ustunchamizni yassi ustuncha bilan to'qiymiz. Demek qabarg'i ustunchamiz orasidan bitta yassi ustuncha to'qiladi. Mana yakka ustunchamizni to'qib oldik yassi ustuncha bilan. Endi keyingi ikkita ustunchalar, ular yassi ustunchalar. Yassı üstünçelerimiz orasından kabar üstünçelerimizin tokuyumuz. Keyingi üstünçeler bu ikide kabar üstünçeler. Bu üstünçelerimiz orasından yassı üstünçelerimizin tokup çıkaramız. Ne demek? Yine asosiy çok bilen tokuşunu devam ettiremiz bu. Hazır 4-cü qatar. Demek 4-cü qatarını qatar ahir geçe tokup olamız. Qatar ahirde hemen bu joyda bitti yakka üstünçemiz durdu. Demek oldingi qatorda bu ustunchamizni qabarg'i ustuncha bilan to'qigandik. Endi bu 4-chi qatorda yassi ustuncha bilan to'qiymiz. Har doim mana shu boshidagi yakka ustunchalarga e'tibor berib to'qib borishlaring kerak bo'ladi. Demak, hozir 4-chi qatorimizni to'qiymiz. Qator oxirida oxirgacha, keyin esa 5-chi qatorimizni ham o'zimiz mustaqil ravishda to'qib chiqamiz. 6-chi qatorda sizlar bilan uchrashamiz. Çünkü 6-chi qatorda mana shu qo'ltiqdagidan biz ikkita ustunchalarimizni qisqartirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana hammasi bo'lib 5 qator to'qib chiqdim. Endi bu 5-chi qatorimizni ham birlashtiruvchi betlar bilan mana bu 1-chi ustunchamizga birlashtirib qo'yamiz. Mana endi biz hozir mana shu qatorimiz boshida va qator oxirida bittadan ustunchalarimizni qisqartiramiz. Bitta zanjir to'qiladi. Endi mana shu boshidagi yakka ustunchamizni tashlab, bu ustunchamizni to'qimaymiz. Demak, bitta ustuncha qisqartiriladi. Bu ustunchamizni tashlab, keyingi ustunchalarimiz orasidan, keyingi ustunchalarimiz bular yassi ustunchalar. Demak, yassi ustunchalarimiz orasidan biz qabarg'i ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Mana demak, hozir biz qator boshida mana shu yakka ustunchamizni to'qimadik, qisqartirib oldik. Endi keyingi ustunchalarimiz bular qabarg'i ustunchalar. Bu qabarg'i ustunchalarimiz orasidan yassi ustunchalarimizni to'qiymiz. Mana demak yana har doimgidek asosiy chok bilan aylanasiga to'qib kelamiz. Qatorimiz oxirida ham mana shu yakka ustunchamizni qisqartirib olamiz. Qator oxirida sizlar bilan uchrashamiz. Mana shu qisqartirishni sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana qatorimiz oxirigacha to'qib chiqdim. Qator oxirida ham mana yakka ustunchamiz qoldi. Demak, qator oxirida mana shu ustunchamizni to'qimaymiz, tashlab ketamiz. Qator oxirida mana bitta ustuncha qisqartirib olingan hisoblanadi shunda. Endi hozir keyingi qatorni men boshqa rang ip bilan to'qiyman, shuning uchun birlashtiruvchi betlarimizni mana shu ip bilan to'qib chiqaramiz. Mana bu qatorimiz boshidagi 1-chi ustunchamiz ustidan kruchokni o'tkazib, boshqa rangdagi ipini tortib olamiz. Keyin esa 1-chi betamiz ichidan ham bu ipimizni chiqarib olamiz. Mana birlashtiruvchi betlar bilan birlashtirib oldim. Endi bu och rangli ipimizni qirqib olsak ham bo'ladi, bizga kerak bo'lmaydi. Larimizni boylab qo'yamiz.
Demek bu 6-cı qatarımızın ham 9-cı qatar başıda ve qatar axırıda bittidən üstünçələr qısqartırıb alındı. Endi keyingi qatarını toqiyimiz. Qatarını kotarış üçün bittə zəncir. Hazır. Mana bu başıdagi üstünçələrimizə əhəmiyyət verəmiz. Demek başıda qatarımız başıda indi yekə üstünçəmizni qaldırıb getkənmiz, toqumaymız. İkitə üstünçələrimiz turibdi. Bu qabarıq üstünçələr. Demek bu qabarıq üstünçələrimiz orasından biz hazır yassı üstünçələrini toqub çıxaramız. Bitta. İkita. Keyingi üstünçələrimiz yassı üstünçələr. Bu üstünçələrimiz orasından qabarıq üstünçələrini toqub çıxaramız. Keyingi üstünçələrimiz qabarıq üstünçələr. Bu üstünçələrimiz orasından yas üstünçələrini toqiyimiz. Mana shu tarzda asosiy chok bilan yana toqishni davom ettiramiz. Qatar boshida ham mana ikkita üstünçələr bilan boshladik, qatar oxirida ham ikkita üstünçələr bilan tugatamiz. Chunki oldingi qatorda mana shu yakka üstünçələrimizni qisqartirib oldik, tashlab ketdik. Endi mana shu tarzda biz yana 5 qator toqiyimiz. 6-chi qatorda yana qator boshida va qator oxirida bittadan üstünçələrni qisqartirib olamiz. Keyingi 5 qatorni o'zimiz mustaqil to'qib olganimizdan so'ng 6-chi qatorda sizlar bilan uchrashamiz. Yana bir bor ustunchalarni qisqartirishni sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana 5 qator to'qib chiqdim. Endi bu 6-chi qatorda yana 2ta ustunchalarimizni qisqartiramiz. Hozir qatorimiz boshida bitta ustunchamizni qisqartiramiz. Demak, bitta zanjir to'qiymiz. Mana qator boshida 2ta yassi ustunchalar to'qib olingan. Demak, birinchi yassi ustunchamizni to'qimaymiz. İkinci yassı üstünçamız orasından bitta qabarıq üstünçə toquladı. Mana qatorimiz boshidagi üstünçamızni qisqartirib oldik, toqumasdan tashlab ketdik. Endi keyingi ikkita qabarıq üstünçalarımız orasından yassı üstünçalarını toqib chiqaramiz. Mana keyingi ikkita yassı üstünçalarımız orasından qabarıq üstünçalar toquladı. Demak, asosiy chok bilan yana to'qishni davom ettiramiz. Qatar oxirida bitta ustunchamizni yana qisqartirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana shu joyning to'qilishini sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana qatar oxirigacha to'qib chiqdim. Qatar oxirida ikkita yassi ustunchalarimiz qoldi. Birinchi yassi ustunchamiz orasidan bitta qabarıq ustuncha to'qiymiz. Ikkinchi yassi ustunchamizni tashlab ketamiz. Chunki biz hozir bu qatorda qator oxirida ham bitta ustunchamizni qisqartirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana shu ustunchamizni tashlab, birinchi ustunchamiz ustiga birlashtiruvchi betlarni birlashtiruvchi betlar bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana demak, qatorimiz boshida bitta ustunchamizni tashlab ketdik, qator oxirida ham bitta ustunchani tashlab ketdik. Ikkita ustuncha qisqartirib olindi. Mana endi bitta zanjir. Endi yana qatorimiz boshida va qator oxirida bittadan yakka ustunchalarimiz ustunchalar bilan to'qib boramiz. Demak, e'tibor beramiz. Mana bu birinchi yakka ustunchamiz. Bu qabarıq ustuncha bilan to'qilgan. Demak, endi bu qatorda ustunchamiz orasidan yass ustuncha to'qib olinadi. Qator boshida bitta yass ustuncha to'qidik. Endi keyingi ustunchalar yana juft ustunchalar, demak ikkita yass ustunchalarimiz orasidan qabarıq ustunchalarni to'qiymiz. Qabarıq ustunchalarimiz orasidan yass ustunchalar bilan to'qib boramiz. Demak, qator oxirida ham sizlarga mana shu joyning to'qilishini ko'rsatib o'taman. Qator oxirigacha mana to'qib keldim. Qator oxirida mana bitta yakka ustunchamiz qoldi. Oldingi qatorda bu ustunchamizni qabarıq ustuncha bilan to'qigandik. Endi bu qatorda qabarıq ustunchamiz orasidan yassi ustuncha to'qib olinadi. Mana. Demak, qator boshida va qator oxirida bittadan yakka ustunchalar bor. Shunga e'tibor berib, to'qib borishlaring kerak bo'ladi. Birinchi ustunchamizga birlashtiruvchi betlar bilan birlashtirib qo'yamiz. Azizlar, demak, yana mana shu tarzda ustunchalarimizni qisqartirib boramiz. 5 qator to'qiladi, 6-chi qatorda ikkita ustunchalarni qisqartiramiz. Yana 5 qator to'qiymiz, ikkita ustunchalarni yana qisqartirib boramiz. Hozir ko'rsatib o'tganimdek, qisqartirishni bajarib borasizlar. O'zimiz uchun kerakli uzunlikda bu yengini to'qib olishimiz kerak bo'ladi.
Yani yengini tokup çıktım. Şimdi ölçüp görəmiz. Mana boyiga 19 santimetre tokudum. Mana endi yana tokuşunu devam ettiramiz. Yengimizning uchini tokuyamız. Hazır biz bu qatorda 4 ta joyda bittadan ustunchalarni qisqartirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana 4 ta joyini belgilab oldim. Bitta zanjir tokuyamız. Birinchi mana boshda bitta yakka ustunchamiz turibdi. Bu qabarıq ustuncha. Demek qabarıq ustunchamiz orasidan biz yassı ustunchamizni tokup çıkamız. Bitta yassı ustuncha tokup olalım. Endi keyingi ustunchalar bu yassı ustunchalar. Demek bu yassı ustunchalarımız orasidan qabarıq ustunchamizni tokup olamız. Keyingi qabarıq ustunchalarimiz orasidan yassı ustunchalarni tokuyamız. Keyingi ikkita yassı ustunchalarimiz orasidan qabarıq ustunchalar tokuladi. Mana birinchi belgimizgacha tokup keldim. Endi belgini olib qo'yamiz. Mana shu joyda hozir bitta ustunchamizni qisqartiramiz. Demek mana shu keyingi, mana keyingi ikkita qabarıq ustunchalarimiz turibdi. Demek birinchi ustunchamizni tashlab, keyingi ikkinchi qabarıq ustunchamiz orasidan biz yassı ustunchamizni to'qib olamiz. Mana. Demek orada bitta ustunchani tashlab ketdik, qisqartirib oldik. Endi yana har doimgidek to'qishni davom ettiramiz. Yassı ustunchalarimiz orasidan qabarıq ustunchalar bilan qabarı ustunchalarimiz orasidan yassı ustunchalarni to'qiymiz. Keyingi belgilab olgan belgimizgacha mana to'qib kelamiz. Belgimizni qo'yamiz. Endi mana shu joyda bitta ustunchamizni yana qisqartirib olamiz. Demak, keyingi ikkita yassı ustunchalarimiz turibdi. Birinchi yassı ustunchamizni tashlab, keyingi ikkinchi yassı ustunchamiz orasidan bitta qabarıq ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana bitta ustunchamizni yana o'rtada tashlab ketdik. Demak, qisqartirib olindi. Keyingi ikkita qabarıq ustunchalarimiz orasidan yassı ustunchalarimizni to'qiymiz. Yassı ustunchalarimiz orasidan qabarıq ustunchalar to'qiladi. Üçüncü belgilab olgan belgimizgacha to'qib boramiz. Belgimizni olib, demek mana shu joyda ham bitta ustunchamizni qisqartirib ketamiz. To'qimasdan tashlab ketamiz. Mana keyingi ikkita qabarıq ustunchalarimiz turibdi. Demek birinchi qabarıq ustunchamizni tashlab, ikkinchi qabarıq ustunchamiz orasidan bitta yassı ustuncha to'qiladi. Mana demek mana shu joyda ham bitta ustunchamizni qisqartirib oldik. Endi mana shu joyda ham bitta ustuncha qisqartiriladi. Demek mana keyingi ikkita yassı ustunchalarimiz turibdi. Birinchi yassı ustunchamizni tashlab, ikkinchi yassı ustunchamiz orasidan bitta qabarıq ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Demek mana shu joyda ham bitta ustunchamizni qisqartirib oldik.
Qatar oxirgacha qolgan ustunchalarimizni har doim gidek. To'qib chiqamiz. Demek bu qatorda 4 ta joyda bittadan ustunchalarni qisqartirib oldik. Endi mana bu birinchi ustunchamiz ustiga birlashtiruvchi betlar bilan bu qatorimizni birlashtirib qo'yamiz. Mana endi bir qator nakitsiz ustunchalar bilan to'qiymiz. Keyin esa har ikkinchi ustunchamizdan keyin bitta ustunchamizni to'qimasdan qoldiramiz. Mana qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, mana shu zanjirimiz tagidan birinchi nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi ustunchamiz ustidan ikkinchi nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Endi uchinchi ustunchamizni tashlab, to'rtinchi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiladi. Keyingisidan ham bitta ustuncha to'qiymiz. Yana mana bu keyingi ustunchamizni tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiladi. Keyingisidan ikkita ustuncha. Üçüncü üstünçamızı taşlayıp, keyingisidan yana birinci üstünçamızı toqiymiz, ikinci üstünçamızı toqiymiz. Demek her iki üstünçalardan keyin bittadan üstünçalarını taşlayıp gidemiz. Yani birinkiden hazır iki üstünçalarını toqidim. Üçüncü üstünçamızı taşlayıp, keyingi üstünçamız. Üstüden yana bitta üstünça, ikita üstünça. Üçüncü üstünçamızı toqmaymiz, taşlayıp gidemiz. Keyin ise yana bitta üstünça, ikita üstünça. Üçüncü üstünçamızı taşlayıp, keyingisidan yana bitta üstünça, keyingisidan ikinci üstünçamızı taşlayıp toqib olamiz. Üçüncü üstünçamızı taşlayıp, yonidagi üstünçamızdan yana bitta üstünça, ikkita ustuncha. Üçüncü ustunchamizni tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha, ikkita ustuncha. Demek, mana shu tarzda har ikkita ustunchalarimizdan keyin bittadan ustunchalarimizni to'qimasdan qoldiramiz. Mana qatar oxirida ham mana birinchidan ikkita ustunchalarni to'qidim, keyingi ustunchamizni tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiymiz. Keyingisidan ham bitta ustunchamizni to'qiymiz. Mana endi qatorimiz boshdagi, mana bu birinchi ustunchamiz ustiga birlashtiruvchi betlar bilan bu qatorimizni ham birlashtirib olamiz. Mana endi yengimizning manjetini to'qiymiz. Manjetini 3 mm'li kruchokda to'qiyman. Mana bu etak qismining rezinkasini qay tarzda to'qigan bo'lsak, manjetini ham xuddi mana shu tarzda to'qiymiz. Demak, kundalanga to'qib boriladi. Buning uchun 9 ta zanjir to'qib olamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta. Endi o'rtadagi bitta zanjir petlamizni tashlab, ikkinchi petlamiz ichidan, ikkinchi zanjirimiz ichidan birinchi nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan uchinchi ustuncha, keyingi zanjirimiz ichidan to'rtinchi ustuncha, beshinchi ustuncha, oltinchi, yettinchi va oxirgi sakkizinchi nakitsiz ustunchamizni mana to'qib oldik. Ustunchalarimizning soni 8 ta bo'lishi kerak. Mana endi pastdagi mana bu ustunchalarimiz ustidan, mana bu birinchi ustunchamiz ustidan bitta birlashtiruvchi petlamizni to'qiymiz. Keyingi ikkinchi ustunchamiz ustidan ikkinchi birlashtiruvchi petlamizni to'qib olamiz. Mana demak, birinchidan ikkita birlashtiruvchi petlalarni to'qib oldik. Endi to'qimamizni aylantirib, hozir to'qib olgan ikkita birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, mana hozir ko'rsatib o'taman. Demak, mana birinchi birlashtiruvchi petla, mana bu esa ikkinchi birlashtiruvchi petla. Mana shu ikkala petlamizni tashlab, mana bu uchinchi petlamizning orqa devorchasi ichidan biz birinchi nakitsiz ustunchamizni to'qib chiqaramiz.
Mana demek ikkita betlamizni tashlab 3-inch betlamizning orqa devorchasi tomonidan 1-inchi nakid ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi betlamizning orqa devorchasi ichidan 2-inchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 3-inchi ustuncha. Demak, mana bu betlalarimizning faqat orqa devorchasi tomonidan ustunchalar to'qib olinadi. Old devorchalariga tegmaymiz. Demak, ustunchalarimizning soni 8 ta bo'lishi kerak. Iloji boricha har qatorda sanab boringlar. Mana 8 ta nakid ustunchalarni to'qidim. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib o'rtadagi mana bu 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz 1-chi nakid ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 2-chi ustuncha, keyingisidan 3-chi ustuncha. Mana betlalarimizning faqat orqa devorchasi tomonidan to'qiymiz. 4-chi ustuncha, 5-chi, 6-chi, 7-chi va oxirgi 8-chi nakid ustunchamizni mana to'qib chiqdim. Endi mana bu pastdagi mana bu ustunchalarimiz ustidan, mana birinchi ustunchamiz ustidan bitta birlashtiruvchi petla, keyingi ustunchamiz ustidan ham bitta birlashtiruvchi petlamizni to'qiymiz. Mana birin-ketin ikkita birlashtiruvchi petlalar to'qib olindi. Endi mana shu ikkita petlalarimizni tashlab, mana bu 3-chi petlamizning, mana bu 3-chi petla hisoblanadi. 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz yana birinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 2-chi ustunchamizni 3-chi 4-chi 5-chi 6-chi 7-chi va oxirgi 8-chi ustunchamizni mana to'qib olamiz. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib bu tomondan biz faqat bitta betlamizni tashlab, 2-chi betlamizning orqa devorchasi tomonidan 1-chi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 2-chisi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi va 8-chi ustunchamizni to'qib olganimizdan so'ng mana bu pastdagi mana bu ustunchamiz ustidan bitta birlashtiruvchi petla, keyingi ustunchamiz ustidan ham bitta birlashtiruvchi petla. To'qimamizni aylantirib, demak mana shu o'rtadagi ikkita petlalarimizni tashlab, mana bu 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz yana 1-chi nakid ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 2-chisini, keyingisidan 3-chi ustuncha, 4-chi ustuncha, 5-chi ustuncha, 6-chi, 7-chi va 8-chi ustunchamizni hammani to'qib olamiz. Mana sizlar yengimizning manjetining to'qilishi ham sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Xuddi mana bu etak qismining rezinkasini qay tarzda to'qigan bo'lsak, xuddi mana shu tarzda aylanasiga to'qib chiqamiz. Qatar oxirida sizlar bilan yana uchrashamiz. Mana yengimizning manjetini ham to'qib chiqdim. Endi hozir mana shu chokini birlashtirib olamiz. Demak, mana ikkinchi tomonining birinchi ustunchasi ichidan ipimizni tortib olamiz. Keyin esa birinchi petlamiz ichidan chiqarib olamiz. Endi keyingi ikkinchi ustunchalarimiz ustidan kuruchogimizni o'tkazib, ipimizni tortib olamiz va ikkinchi petlamizni birinchi petlamiz ichidan ham chiqarib olamiz. Birlashtiruvchi petla bilan to'qib olinadi. Keyingi ustunchalarimiz ustidan ipimizni tortib olamiz. Keyin esa ikkinchi petlamizni birinchi petlamiz ichidan chiqaramiz. Demak, mana shu tarzda manjetimizning chokini birlashtirib olamiz.
birleştirip aldık. Şimdi ipimizin kırkı bolsa ham bo'ladi. Mana bu ortiqcha ipimizni ichki tomoniga o'tkazib, yashirib qo'yamiz. Mana chokimiz bilingani yo'q. Mana jemperimizning ikkala yengi ham tayyor bo'ldi. Ikkinchi yengini ham mana oldindan to'qib chiqqandim. Mana endi oxirgi jarayon qoldi. Jemperimizning yoqasini to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Hozir bo'yin aylanasidan biz bir qator nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Keyingi mana bu ikkinchi tomonigacha. Mana bir qator nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqdim. Keyin mana bu tomondan 20 ta ustunchalarni sanab, 20-chi ustunchaga belgi qo'ydim. Bu ikkinchi tomonda ham 20 ta ustunchalarni ajratib, mana shu 20-chi ustunchaga belgi qo'ydim. Mana endi yoqasini to'qishni boshlaymiz. Yoqasini 3 mm'lik ruchok bilan to'qishimiz kerak bo'ladi. Mana demak, 2 ta zanjir to'qiymiz. To'qimamizni aylantirib, 1-chi zanjirimizni tashlab, mana 2-chi zanjirimizning mana orqa devorchasi tomonidan biz bitta nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Endi mana bu ikkinchi ustunchamiz hisoblanadi. Mana bu birinchisi hisoblansa, mana bu ikkinchi ustuncha hisoblanadi. Mana shu ikkinchi ustunchamiz ustidan biz bitta birlashtiruvchi petli to'qiymiz. Keyingi mana bu uchinchi ustunchamiz ustidan ham bitta birlashtiruvchi petli to'qiladi. Endi to'qimamizni aylantirib, biz yana mana shu boshidagi 2 ta birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz ustunchalarni to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Mana demak, mana 2 ta birlashtiruvchi petlamizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasini ilib olamiz. Mana 3-chi petlamizning orqa devorchasini ilib olib, mana shu 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz 2 ta nakitsiz ustunchalarni to'qiymiz. Mana birinchisini to'qidim. Xuddi mana shu joydan biz yana bitta nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Mana demak, boshidagi 2 ta birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz hozir 2 ta nakitsiz ustunchalarimizni to'qib oldik. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, to'qimamizni aylantiramiz. 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi mana bu birinchisi, mana bu 2-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz bitta nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Keyingi mana bu petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz 2 ta nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Mana bitta, xuddi mana shu petlamizning orqa devorchasi tomonidan yana bitta nakitsiz ustunchamizni to'qib oldik. Demak, bitta birinchi petlamiz orasidan bitta ustuncha to'qidik. Ikkinchi petlamizning orqa devorchasi tomonidan 2 ta nakitsiz ustunchalar to'qib olindi. Endi mana bu pastdagi ustunchalarimiz ustidan, mana bu 2 ta ustunchalarimiz ustidan biz bittadan birlashtiruvchi petlalarimizni to'qiymiz. Bitta, keyingi ustunchamiz ustidan ham bitta birlashtiruvchi petla to'qiladi. To'qimamizni aylantiramiz. Biz yana mana shu boshidagi 2 ta birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, mana bu birinchisi, mana bu ikkinchisi.
Mana bu 3-chi petlamizning orqa devorchasini ilib olamiz. Mana ilib oldim. 3-chi petlaning orqa devorchasi bu. Demak, mana shu petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz yana 2 ta nakitsiz ustunchalar to'qib chiqaramiz. Mana 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan 2 ta nakitsiz ustuncha to'qib olam. Keyingi petlamizning orqa devorchasi tomonidan faqat bitta nakitsiz ustuncha to'qiladi. Keyingi petlamizning orqa devorchasi tomonidan ham faqat bitta nakitsiz ustuncha to'qiladi. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantiramiz. Yana boshidagi 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi petlamiz ichidan faqat bitta nakitsiz ustuncha to'qiladi. Keyingi petlamizning orqa devorchasi tomonidan ham faqat bitta ustuncha. 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan ham faqat bitta ustuncha to'qiymiz. 4-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz yana 2 ta nakitsiz ustunchalarni to'qiymiz. 1 xuddi mana shu petlamizning orqa devorchasi tomonidan 2-chi ustunchamizni ham to'qib olamiz. Endi pastdagi mana bu 2 ta ustunchalarimiz ustidan biz yana bittadan birlashtiruvchi petlalarni to'qib chiqaramiz. Mana bitta, keyingi ustunchamiz ustidan ham bitta birlashtiruvchi petla to'qiladi. Endi to'qimamizni aylantiramiz. Yana boshidagi 2 ta birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, mana bitta, 2 ta. Mana bu 3-chi petla hisoblanadi. Biz hozir mana shu 3-chi petlamizning orqa devorchasini ilib olamiz. Mana ilib oldim. 3-chi petlaning orqa devorchasi. O'rtada mana 2 ta petlalarni tashlab ketdik. Mana shu petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz yana 2 ta nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Mana birinchisini to'qidim. Xuddi mana shu joydan 2-chi nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Endi keyingi petlamizning orqa devorchasi tomonidan faqat bitta ustuncha, keyingisidan ham faqat bitta ustuncha, keyingisidan ham faqat bitta ustuncha, oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan ham faqat bitta ustuncha to'qiladi. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib, 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi petlamizning orqa devorchasidan biz yana faqat bitta ustuncha to'qiymiz. Keyingi petlamizning orqa devorchasidan ham faqat bitta ustuncha, keyingisidan ham faqat bitta ustuncha, keyingisidan ham faqat bitta ustuncha, keyingisidan ham faqat bitta ustuncha va oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz yana 2 ta nakitsiz ustunchalarni to'qiymiz. Mana bitta, xuddi mana shu petlamiz ichidan 2-chi nakitsiz ustunchamizni to'qiymiz. Mana endi biz yana pastdagi ustunchalarimiz ustidan bittadan birlashtiruvchi petlamizni to'qib chiqaramiz. Bitta, keyingi ustunchamiz ustidan ham bitta birlashtiruvchi petla. To'qimamizni yana aylantirib, mana shu boshidagi 2 ta petlamizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasini ilib olib, mana 3-chi petlaning orqa devorchasini ilib oldim. Demak, biz yana mana shu 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan 2 ta nakitsiz ustunchalarni to'qiymiz. Mana birinchisini to'qidim. Xuddi mana shu petlamiz ichidan yana bitta nakitsiz ustuncha to'qiladi. Endi keyingi mana bu qolgan har bitta petlalarimizning orqa devorchasi tomonidan faqat bittadan nakitsiz ustunchalarimizni to'qib chiqamiz. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, yana to'qimamizni aylantirib, boshidagi 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi petlamizning orqa devorchasidan faqat bitta ustuncha, keyingisidan ham faqat bitta ustuncha, keyingi petlamizning orqa devorchasi tomonidan ham bitta ustuncha. Mana demak, har bitta mana bu petlalarimizning orqa devorchasi ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Faqat mana bu oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz har doim 2 ta ustunchalarni to'qib borishimiz kerak bo'ladi. 2 tadan ustunchalarni to'qib borishimiz kerak bo'ladi. Mana oxirgi
bu bitli hisoblanadi. Uzr, mana bu yonidagisi oxirgi petli hisoblanadi. Hozir bu petlamiz ichidan ham faqat bitta. Mana bu oxirgi petli hisoblanadi. Oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz ikkita nakit sustunchalarimizni to'qib boramiz. Endi yana birin ketin ikkita birlashtiruvchi petlalar to'qiladi. Bitta, ikkita. To'qimamizni aylantiramiz. Yana boshidagi mana shu ikkita birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasini ilib olamiz mana. Yana mana shu 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz har doim ikkitadan sustunchalarni to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Ikkita sustunchalarni to'qidim. Bitta petlamiz ichidan ikkita sustunchalar to'qib olamiz. Qolgan har bitta petlalarimiz ichidan esa faqat bittadan sustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana to'qidim. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib, bu tomonni to'qish jarayonida biz har doim boshidagi mana shu petlalarimizning orqa devorchasi tomonidan bittadan ustunchalarni to'qiymiz. Faqat mana bu oxirgi petlamizning mana bu oxirgi petla hisoblanadi. Mana shu oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz har doim ikkitadan nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi petlamizni tashlab, ikkinchi petlamiz ichidan orqa devorchasi tomonidan bittadan ustunchalarimizni to'qib boramiz. Mana oxirgi ustuncha hisoblanadi. Uzr, oxirgi petla hisoblanadi mana. Oxirgi petlamizning orqa devorchasini ilib, mana shu joydan biz ikkita nakitsi ustunchalarni to'qib qo'yamiz mana. Ikkita ustunchalar to'qib olindi oxirida. Endi pastdagi mana bu ustunchalarimiz ustidan biz yana bittadan birlashtiruvchi petlalarimizni to'qiymiz. 1 2 To'qimamizni aylantirib boshidagi ikkita petlamizni tashlab, 3-chi petlamiz ichidan bu tomonni to'qish jarayonida biz har doim boshidagi ikkita petlalarimizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz ikkita nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Mana birinchisini to'qidim. Bu tomon shu 3-chi petlamiz ichidan yana bitta ustuncha to'qiladi. Ikkita ustuncha to'qib olindi. Qolgan har bitta petlalarimiz ichidan bittadan ustunchalarimizni to'qib chiqamiz. Qatar oxirigacha to'qidim. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir. Yana to'qimamizni aylantirib, boshdagi har bitta petlalarimizning orqa devorchasi tomonidan bittadan to'qiymiz. Bittadan ustunchalarni to'qiymiz. Faqat mana bu oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan ikkita ustunchalar to'qiladi. Birinchi petlamizni tashlab, ikkinchi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz to'qishni boshlaymiz. Boshidagi petlalarimiz ichidan biz faqat bittadan nakitsiz ustunchalarni to'qiymiz. Mana oxirgi petlamiz qoldi mana. Mana shu oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan bitta, ikkita sustunchalarni to'qib chiqaramiz. Endi yana pastdagi mana bu sustunchalarimiz ustidan bitta birlashtiruvchi petla, keyingi sustunchamiz ustidan ham bitta birlashtiruvchi petla to'qimamizni aylantirib
Yani boshidagi ikkita petlamizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz yana ikkita ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Bitta, ikkita. Qolgan petlalarimiz ichidan esa faqat bittadan ustunchalar to'qiladi. Qatar oxirigacha to'qidim. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib, bu tomondan qator boshidagi petlalar ichidan bittadan faqat mana bu oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomondan ikkita ustunchalar to'qiladi. Birinchi petlamizni tashlab, ikkinchi petlamizning orqa devorchasi tomondan biz birinchi ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Demek biz mana şu tarzda ustunçalarımızı toqib borishimiz kerak bo'ladi. Yani bu tomonni toqish jarayonida boshdagi petlalarimiz orasidan faqat bittadan ustunçalarını toqiymiz. Oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan esa ikkitadan ustunçalarını toqib borishimiz kerak bo'ladi. Mana oxirgi petlamiz qoldi. Mana shu petlamizning orqa devorchasi tomonidan bitta, ikkita ustunchalarni to'qib olamiz. Mana shu belgilab olgan belgimizgacha hozir ko'rsatib o'tganimdek to'qishni davom ettiramiz. Pastdagi mana bu ikkita ustunchalarimiz ustidan, har birining ustidan bittadan birlashtiruvchi petlalar to'qiladi. To'qimamizni aylantirib, yani boshdagi ikkita petlamizni tashlab, 3-chi petlamiz ichidan biz ikkita ustunchalarni to'qishimiz kerak bo'ladi. Mana boshida ikkita ustunchalar to'qib olindi bitta petlamiz ichidan. Endi qolgan petlalarimiz ichidan bittadan ustunchalar to'qiladi. Mana qator oxirigacha to'qib chiqdim. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib, birinchi petlamizni tashlab, ikkinchi petlamizning orqa devorchasi tomonidan bitta ustuncha, keyingisidan ham bitta. Faqat oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz yana ikkita ustunchalarni to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Oxirgi petlamiz qoldi. Oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan bitta, ikkita ustunchalarimizni mana to'qib oldik. Endi mana bu tomondan biz yana keyingi ikkita ustunchalarimiz ustidan bittadan birlashtiruvchi petlalarimizni to'qib olamiz. To'qimamizni aylantirib, ikkita o'rtadagi ikkita petlamizni tashlab, 3-chi petlamiz ichidan ikkita nakitsiz ustunchalar to'qiladi. Mana 3-chi petlamizning orqa devorchasini ilib oldim. Mana shu petlamizning orqa devorchasi tomonidan ikkita nakitsiz ustunchalar to'qiladi. Keyin esa qator oxirigacha bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Qator oxirigacha to'qib chiqdim. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib,
Mana endi bu qatorda biz ustunchalarimizni sanab ko'ramiz. Demak, belgilab olgan joygacha topib keldik. Ustunchalarni ko'paytirib keldik. Endi sanab ko'ramiz. Demak, birinchi petlamizni tashlab, ikkinchi petlamiz ichidan birinchi ustunchamizni to'qiymiz, keyingisidan ikkinchi ustuncha, keyingisidan üçüncü ustunca, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci, on üçüncü, 14-chi, 15-chi, 16-chi, 17-chi, 18-chi ustuncha. Mana oxirida bitta ustuncha qoldi. Yana bir bor bitta ustunchamizni qo'shib olamiz. Demak, oxirgi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz hozir ikkita ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Demak, bu 19-chi ustuncha bo'ladi va 20-chi ustuncha bo'ladi. Mana demek ustunchalarimizni qo'shib borgan hisobiga, qo'shib borganimiz hisobiga ustunchalarimiz soni 20 ta bo'ldi. Mana bu belgilab olgan joyimizgacha. Endi belgimizni olib qo'yamiz. Mana endi ustunchalarni qo'shmasdan biz to'g'ri to'qishni davom ettiramiz. Har doimgidek mana bu manjetini qay tarzda to'qigan bo'lsak, xuddi mana shu tarzda endi ustunchalarni qo'shmasdan to'g'ri to'qishni davom ettiramiz. Hozir bir ikki qatorning to'qilishini ko'rsatib o'taman. Mana demak 20 ta ustunchalarni to'qidik. Endi pastdagi mana bu ikkita ustunchalarimiz ustidan biz bittadan birlashtiruvchi petlalarni to'qib chiqamiz. İkkita petlalarni to'qidim. Birlashtiruvchi petlalarni to'qimamizni aylantirib, mana 3-chi petlamizning orqa devorchasidan biz endi faqat bittadan ustunchalar bilan to'qib boramiz. Endi ustunchalar qo'shilmaydi. 1-chi ustunchamizni to'qidim. Keyingisidan 2-chi ustuncha, 3-chi ustuncha, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 18-chi, 19-chi va oxirgi 20-chi ustunchamizni mana to'qidim. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib, yana qatorimiz boshidagi mana shu 20 ta ustunchalarimizni har doimgidek to'qiymiz. 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi petlamiz ichidan birinchi ustunchamiz to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 18-chi 19-chi va oxirgi 20-chi ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz. Mana oxirgi petlamiz ichidan faqat bitta ustuncha to'qib olindi. Endi ustunchalar qo'shilmaydi. Bittadan to'qib boramiz har bitta petlalarimiz ichidan. Endi pastdagi mana bu ikkita ustunchalarimiz ustidan bittadan birlashtiruvchi petlalar to'qiladi mana. İkkita birlashtiruvchi petlalarni to'qiymiz. To'qimamizni aylantirib, mana shu ikkita petlamizni tashlab, 3-chi petlamizdan yana to'qishni davom ettiramiz. 3-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan biz endi faqat bittadan ustunchalarni to'qib boramiz. Mana demak hozir ko'rsatib o'tganimdek ikki qatorning to'qilishini ko'rsatdim. Xuddi mana shu tarzda endi ustunchalarni qo'shmasdan to'qib boramiz. Har qatorda ustunchalarni sanab boringlar. Ko'payib ham, kamayib ham ketmasin. Ustunchalarimizning soni 20 ta bo'lishi kerak. Mana bu belgilab olgan belgimizgacha hozir ko'rsatib o'tganimdek ustunchalarni qo'shmasdan to'qib kelamiz. Keyin esa mana shu joyda sizlar bilan uchrashamiz. Qolgan qatorlarning to'qilishini sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana belgilab olgan joyimizgacha to'qib chiqdim. Bu qatorni oxirigacha to'qib qo'yamiz hozir. Demak, qator boshida hozir 20 ta nakitsiz ustunchalarni to'qidim. Endi keyingi ikkita ustunchalarimiz ustidan bittadan birlashtiruvchi petlalarimizni to'qib chiqaramiz. Birinchi ustunchamiz ustidan bitta birlashtiruvchi petla. Endi belgimiz turgan ustunchamiz ustidan ham bitta birlashtiruvchi petlamizni to'qib qo'yamiz. Qatorimizni tugatib oldik. Endi to'qimamizni aylantirib
Mana shu qatordan boshlab biz endi ustunchalarni qisqartirib to'qib boramiz. Demak, har doimgidek boshidagi mana shu birlashtiruvchi petlalarimizni tashlab, 1-chi, 2-chi petlalarimizni tashlab, 3-chi petlamizning orqa devorchasi ichidan bitta petla to'qib chiqaramiz. Bu ustunchamizni oxirigacha to'qimaymiz. Mana shu holda qoldiriladi. Yonidagi petlamizning ham orqa devorchasi ichidan bitta petla to'qib olganimizdan so'ng kruchokda 3 ta petla hosil bo'ladi. Endi mana shu 3 ta petlamiz ichidan ipimizni tortib olamiz. Mana biz hozir bitta ustunchamizni qisqartirib oldik. Demak, mana shu 1-chi ustuncha hisoblanadi. Endi qolgan har bitta petlalarimiz ichidan bittadan ustunchalarimizni to'qib chiqamiz. 2-chi ustuncha, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi, 16-chi, 17-chi, 18-chi va 19-chi ustunchamizni to'qib oldik. Mana qator boshida bitta ustunchamizni qisqartirib olganimiz hisobiga endi ustunchalarimizning soni 19 ta qoldi. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, to'qimamizni aylantiramiz. Endi qatorimiz boshidagi 17 ta ustunchalarimizni to'qib chiqamiz. Mana bu qator oxirigacha. Har doimgidek, 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi petlamizning orqa devorchasi tomonidan 1-chi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 2-chi ustuncha, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi, 15-chi, 16-chi va 17-chi ustunchamizni mana to'qib oldik. Endi 18-chi va 19-chi ustunchamizdan bitta ustuncha to'qib chiqaramiz. Demak, qator oxirida ham bitta ustunchamiz qisqartirib olinadi. Mana 1-chi petlamizning orqa devorchasi ichidan ipimizni tortib olamiz. Mana bitta petla to'qiladi. Mana shu holda qoldiramiz. Keyingi oxirgi petlamiz ichidan ham bitta petla to'qib chiqariladi. Mana 3 ta petlamiz ichidan endi ipimizni tortib olamiz. Mana shu 18-chi ustuncha hisoblanadi. Demak, yana bitta ustunchamizni qisqartirib oldik. Endi mana bu pastdagi ustunchalarimiz ustidan biz yana 2 ta birlashtiruvchi petlalarni to'qib chiqaramiz. Bitta keyingi ustunchamiz ustidan ham bitta birlashtiruvchi petla. Endi to'qimamizni aylantirib, endi qatorimiz boshida yana bitta ustuncha qisqartiriladi. Demak, har doimgidek boshidagi ikkita petlalarimizni tashlab, 3-chi va 4-chi petlamizdan bitta petla to'qib chiqaramiz. 3-chi petlamiz ichidan bitta petla, yonidagi petlamiz ichidan ham bitta petla to'qib olinadi. 3 ta petla bo'ldi. Endi 3 ta petla ichidan ipni tortib olamiz. Demak, bitta ustunchamizni qisqartirib oldik. Mana shu 1-chi ustuncha hisoblanadi. Keyingisidan 2-chi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 15-chi, 16-chi va oxirgi 17-chi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Demak, bu qatorda 17 ta ustunchalarimiz qoldi. Endi qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, to'qimamizni aylantirib. Endi qatorimiz boshidagi 15 ta ustunchalarimizni to'qib chiqamiz. 1-chi petlamizni tashlab, 2-chi petlamizning orqa devorchasi ichidan 1-chi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan 2-chi ustuncha, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 13-chi, 14-chi va 15-chi ustunchamizni mana to'qib oldik. Endi 16-chi va 17-chi ustunchalarimiz qoldi. Biz hozir mana shu ikkala ustunchamizdan bitta ustuncha to'qib chiqaramiz. Demak, bitta ustunchamizni qisqartirib olamiz. 1-chi ustunchamiz ichidan bitta petla, oxirgi
birinci petlemiz içiden bitti petle. Oxirgi petlemiz içiden ham bitti petle tokuladı. Mana endi 3-te petle içiden ipimizni tortib olamiz. Bu hozir 16-chi ustuncha hisoblanadi. Demek bu qatorda endi ustunchalarimizning soni 16 ta qoldi. Endi mana bu pastdagi ustunchalarimiz üstüden biz ikide birleştirici petlelerimizi topluyoruz. Bitti. İkide birleştirici petle. Şimdi tokumamızı aylantırıp katarımız başıdaki ikide petlelerimizi taşlayıp üçüncü ve dördüncü petlemizden bitti petle tokup çıkaramız. Demek katar başta biz yine bitti üstüncamızı kısaltırıp olamız. Üçüncü petlemizin orka devorçası içinden bitti petle. Keyingi petlemizin orka devorçası içinden ham bitti petle tokuladı. Endi üçte petleden ipini tortib olamiz. Mana bitti ustunçanı kıskartırıp olduk. Bu birinci ustunça hisoblanadi. İkinci ustunça. Üçüncü ustunça. Dörtüncü. Beşinci. Altıncı. On ikinci. 13-chi, 14-chi va oxirgi 15-chi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Demak, bu qatorda ustunchalarimizning soni 15 ta qoldi. Qator boshida bitta ustunchamizni qisqartirib olganimiz hisobiga. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib, qatorimiz boshidagi 13 ta ustunchalarimizni har doimgidek to'qiymiz. Birinci petlemizi taşlayıp, keyingi petlemiz içinden birinci ustunçamızı topluyoruz. İkinci ustunça, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, on birinci, on ikinci ve on üçüncü ustunçamızı bana topluyoruz. Endi qatar oxirida 14-chi va 15-chi ustunchalarimizdan bitta ustuncha to'qib chiqaramiz. Demak, birinchi petlamiz ichidan bitta petla to'qiladi, keyingisidan ham bitta petla. Mana endi 3 ta petladan ipimizni tortib olamiz. Mana endi bu qatorda ustunchalarimizning soni 14 ta bo'ldi. Chunki hozir biz bitta ustunchamizni qisqartirib oldik. Endi keyingi mana bu ikkita ustunchalarimiz ustidan bittadan birlashtiruvchi petlalarimizni to'qiymiz. Birinchisi, bunisi ikkinchi birlashtiruvchi petla bo'ladi. Endi to'qimamizni aylantirib, boshidagi ikkita petlamizni tashlab, uchinchi petlamiz ichidan bitta petla to'qiymiz. Yonidagi petlamiz ichidan ham bitta petla to'qiladi. Uchta petla ichidan ipni tortib olamiz. Mana qatorimiz boshida bitta ustunchamizni qisqartirib oldik. Mana shu birinchi ustuncha hisoblanadi. Qolgan har bitta petlamiz ichidan bittadan ustunchalarni qator oxirigacha to'qiymiz. Demak, hozir ikkinchisini to'qidim. 3-chi 4-chi 5-chi 11-chi 12-chi va 13-chi ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz. Mana bu qatorda ustunchalarimizning soni 13 ta qoldi. Chunki qator boshida bitta ustunchamizni qisqartirib oldik. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib, mana endi qatorimiz boshidagi 11 ta ustunchalarimizni har doimgidek to'qib chiqamiz. Birinchi petlamizni tashlab, ikkinchi petlamiz ichidan birinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisidan ikkinchi ustuncha, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi, to'qqizinchi, o'ninchi va o'n birinchi ustunchamizni mana to'qidim. Endi o'n ikkinchi va o'n uchinchi ustunchamizdan bitta ustuncha to'qib chiqaramiz. Mana 3 ta petla ichidan ipni tortib olamiz. Demak, qator oxirida biz yana bitta ustunchamizni qisqartirib oldik. Bu qatorda ustunchalarimizning soni
12 de buldu. Şimdi pastaki bana bu üstünçelerimiz üstünden biz yine 2 de birleştirici petlerimizi tokuyumuz. Bitti. 2 de tokumamızı aylandırıp yani boştaki 2 de birleştirici petlerimizi taşlayıp 3-ci ve 4-ci petleden bitti. Üstünçe toku çıkaramız. Yani birinci petle içiden birinci petlemizin orka devoçası içinden bitti petle tokup çıkardım. Keyingi petlemizin orka devoçası içinden ham bitti petle tokup olamız. Endi 3 petle içinden ipini tortib olamız. Mana yana bitti üstünçe kıskartırıp olandı. Mana şu birinci üstünçe hisoblanadi. Qolgan her bitti petlelerimiz içinden bittiden üstünçelerini tokup olamız. Bu ikincisi. Üçüncü. Dörtüncü. 5-ci 6-ci 7-ci 8-ci 9-ci 10-ci üstünçe ve oxirgi 11-ci üstünçemizni mana toqib qo'ydik. Bu qatorda 11 ta üstünçelerimiz qoldi. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib biz endi qatorimiz boshidagi 9 ta ustunchalarimizni to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta. Endi 10-chi va 11-chi betlarimiz ustunchalarimizdan bitta ustuncha to'qib chiqaramiz. Bitta betlar oxirgi betlarimiz ichidan ham bitta betlar to'qib olinadi. Endi 3 ta betlar ichidan ipni tortib olamiz. Mana. Demak, bitta ustunchamizni yana qisqartirib oldik. Bu qatorda ustunchalarimizning soni 10 ta bo'ldi. Pastdagi mana bu 2 ta ustunchalarimiz ustidan bittadan birlashtiruvchi betlarimizni to'qib olamiz. Tokumamızı aylantırıp yani 3-ci ve 4-ci bitlelerimiz içinden bitleden bitlelerimiz tokup olamız. Yani 3-te bitle oldu. Yani 3-te bitle içinden ipini tartıp olamız. Demek biz yani katarımız boşta bitte üstünçemizini kıskartırıp olduk. Bu 1-ci üstünçe hesablanadı. Keyingisinden 2-ci üstünçemizini tokuyumuz. 3-ci üstünçe 4-ci, 5-ci, 6-ci üstünçe, 7-ci üstünçe, 8-ci ve 9-ci üstünçemizin toku koyamız bana. Bu qatarda üstünçelerimiz sonu 9'da oldu. Demek qatar başında bitti üstünçemizin kıskatır bölgemiz sonuca 9'da kaldı. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib, endi qatorimiz boshidagi 7 ta ustunchalarimizni biz har doimgidek to'qiymiz. Birinchi petlamizni tashlab, keyingi petlamizning orqa devorchasi ichidan birinchi ustunchamizni to'qiymiz. Ikkinchi ustuncha. Uchinchi. To'rtinchi. Beshinchi. 6-chi 7-chi ustunchamizni mana topdik. Endi 8-chi va 9-chi ustunchamizdan bitta ustuncha to'qib olinadi. Demak, qatar oxirida ham bitta ustunchamizni qisqartirib olamiz. Mana endi bu qatorda ustunchalarimizning soni 9 ta bo'ldi. Va uzr 8 ta qoldi. Chunki hozir bitta ustunchamizni qisqartirib oldik. Endi yana ikkita birlashtiruvchi petlalarimizni to'qiymiz. Bitta, ikkita. To'qimamizni aylantirib, qatorimiz boshidagi ikkita petlalarimizni tashlab, 3-chi va 4-chi petlalarimiz ichidan bittadan petlalarni to'qib chiqaramiz mana. Endi 3 ta petla ichidan ipni tortib olamiz. Demak, bitta ustunchamizni qatorimiz boshida qisqartirib oldik. Bu 1-chi ustuncha. Keyingisini 2-chi ustuncha.
Üçüncü üstünce. Dördüncü. Beşinci. Altıncı. Ve yedinci üstünçemizin toplam kısmı. Şimdi yedi de üstünçelerimiz kaldı. Qatarını kurtarış için bitti zancır. Dokunamızı aylandırıp. Şimdi qatarımız boş değil. Beş de üstünçelerimizin toplam olamız. Birinci. İkinci. Üçüncü, dördüncü ve beşinci üstünçemizden takıp alalımız. Altıncı ve yedinci üstünçemizden bitti üstünçe takıp alınalı. Bitti bitti. Ahırı bitlemiz için hem bitti bitti takıp alalımız. Şimdi üçte bitti için ipini tartıp alalımız. Yani bu ahırı üstünçemiz altıncı üstünçe hesablanır. Demek bu kadar da altıda üstünçelerimiz kaldı. Şimdi yine İkide birleştirici bitkiler tokuladı. Tokumamızı aylandırıp. Katarımız boştaki ikide bitkilerimizi təşiləb. Üçüncü ve dördüncü üstünçelerimizden bitti üstünçe tokup çıxaramızı. Demek yine bitti üstünçemizden kıskardırıb olduk. Bu birinci üstünçe buladı. Kengisinden ikinci üstünçemizden tokuyumuz. Üçüncü. Dördüncü ve beşinci üstünçemizden takıp koyarız. Demek bu katarda beşte üstünçelerimiz kaldı. Katarını kurtarış için bitti zancır. Tokumamızı aylandırıp. Şimdi katarımız boştaki üçte üstünçelerimiz takıladı. Bir. İki. Üç. Dördüncü ve beşinci üstünçelerimizden bitti üstünçe takıp çıkaramız. Demek bitti üstünçe yine kıskartırıp alınadı. Bu dörtüncü üstünçe hesablanadı. Bu katarda dörtte üstünçelerimiz kaldı. Pastaki üstünçelerimiz üstünden biz yine ikide birleştirici bitlilerimizi dokuyumuz. Dokumamızı aylandırıp. Boştaki ikide bitlilerimizi taşlayıp. Üçüncü ve dörtüncü bitlilerimiz içinden. Bitteden bitlilerini tokup alalımız ve üçte bitli içinden ipini tartıp alalımız. Yani bitte üstünçeni kıskartırıp aldı. Demek bu birinci üstünçe sağlanadı. Kengisinden ikinci üstünçemizini tokuyumuz. Ve ahırki bitlerimiz içinden üçüncü üstünçemizini tokup alalımız. Yani üçte üstünçelerimiz kaldı. Katarını kurtarış için bitti zancır. Dokumamızı aylandırıp. Şimdi hazır biz katar başına fakat bitti üstünçemizni tokuyumuz. Mana birinci bitlemizni tashlab, ikkinchi bitlemiz ichidan bitta üstünçe tokuladı. İkinci ve üçüncü üstünçelerimiz. İkinci ve üçüncü üstünçelerimizden bitti üstünçe tokup çıkaramız. Mana bitti üstünçe demek kıskartırıp olandı. Endi ikkita üstünçelerimiz qoldi. Mana keyingi bu üstünçelerimiz. Üstüden bitteden birleştirici bitkilerimizi dokuyumuz. Dokunmamızı aylandırıp. Yani boşu da ikide bitkilerimizi taşlayıp. Keyingi üçüncü ve ahirgi bitkilerimiz içinden bitkilerden bitkilerini dokup aldım. Yani üçte bitkiler buldu. Şimdi üçte bitkiler içinden ipini tartıp alalımız. Bitti bitkiler dokuyumuz. Dokunmamızı aylandırıp. Yani bu ahırki bitlerimiz içinden ipimizi tartıp alalımız. Yani ahırki üstünçemiz üstüden ipini tartıp alalımız. Yani ikide bitle kaldı. Yani birinci bitle içinden ikincisini tartıp çıkarıp alalımız. Yani şimdi ipimizi kırkıp alsak hem bulalım. Qatar oxirigacha to'qib oldik. Jemperimizning yoqasi ham mana tayyor bo'ldi. Mana tugmalarni ham oldindan qadab olgandim. Mana bu ortiq jiplarimizning hammasini ichki tomoniga yashirib olamiz mana. Yoqasining ko'rinishi.
Endi dazmolni bog' bilan biroz bog'lab tekislab olamiz. Mana jempirimizni ham to'qib bitkazib oldik. Mana juda ham chiroyli chiqdi, qalingina bo'ldi. Bu jempirimiz 4-5 yoshli bolajonlarimizga to'g'ri keladi. Mana qadrli muxlislar, bugungi videomiz ham nihoyasiga yetdi. Yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha. Xayr, sog' va omon bo'ling.